Hammamiz taniydigan yulduzlar ham bir paytlar jinoyat ko'chasiga kirgan yoki uning eshigini qoqqan kutlari bo'lgan. Turfa olamning hozirgi videoroligida siz qamoqxonaga kirib chiqqan yoki qamalib chiqqan sublangan yulduzlar haqida ma'lumot olishingiz mumkin. O'z davrida boks afsonasi hisoblangan Mayk Tayson bir emas 3 marta sublangan va 2 marta qamalgan. 1992-yil zo'rlagani uchun 6 yil ozodlikdan mahrum qilinganda u 3 yilda ozodlikka chiqqan. Ikkinchi marta esa 1998-yilda mushtum zo'rligi uchun 3,5 yilga qamalgan. Gollivud olamida machete laqabiga ega Denni Trexo o'z umrining qariyb 11 yilini panjara ortida o'tkazgan. Giyohvand moddalar saqlagani va bostirib kirib o'g'irlik qilgani uchun Trexo 10 yil 9 oyga ozodlikdan mahrum qilingan. Gollivud erkatoylaridan biri Lindsay Lohan qamoqxonada bir emas juda ko'p marta bo'lgan. Oldiniga narkotik moddalar iste'mol qilgani uchun qamalgan bo'lsa, keyingi safarlarida reabilitatsiya maskanidan qochgani uchun qaytadan yana o'sha joyga joylashtirilgan. Rep olamining qurollaridan biri 50 Cent uyida narkotik moddalar va noqonuniy qurol saqlagani uchun 6 oyga ozodlikdan mahrum qilingan. Blade filmi orqali hammaga tanish bo'lgan Wesley Snipes davlatdan yashirin pul ishlab soliq to'lamagani uchun 3 yilga qamalib chiqqan. Kenja Robert Downey bir emas 6 marta politsiya mahkamasida tunlarni o'tkazgan. Har safar u narkotik moddalar iste'mol qilgani uchun garov to'lagunga qadar qamalgan bo'lsa, rasmiy ravishda begona odamning uyiga bostirib kirgan degan ayb bilan sudlangan. Yulduzlar ichida Mark Wahlberg rekord natijada qamalib chiqqan. U 25 marta politsiya qo'liga tushgan. Odamlarga hujum, bezorilik, o'g'irlik va narkotik moddalar saqlash kabi ayblar uning anketasini yanada chiroyli bo'lishida katta ahamiyat kasb etadi. Ammo u shuncha ayblarga qaramay, bor yo'g'i 45 kungina qamoqxonada o'tirgan xolos.